Assalomu alaykum, qadr va qadrdon mijozlarimiz. Sizlar uchun yana bitta obyektimizni o'tkazib, High-Tech Ottocento eng крутой, eng zamon, eng qimmat ishli gilamlarimiz. Xudo xohlasa, sizlar bizga подписка bo'lib, layklarni bosib, komment yozib, qo'llab-quvvatlanib, xudo xohlasa, inshaalloh keyingi safar sizni xonadoningizda shu xizmatlarimiz bo'ladi. Xudo xohlasa, narxlari ham juda qulay narxda. Любой joyi narxini ko'rib kelaverasiz. Любой joyda kvadrat metrida 200 dollar, 300 dollar arzon qilib beramiz. O'zimiz olib kelamiz. Buni ko'rsating. Qalinligi. Eng qalin gilam mana chetki ekspertga chiqadi. Hammasini yozib qo'ygan o'ziga. Qanaqa qilib ishlatish kerak tavsiya etiladi, qanaqa qilib ishlatmaslik kerak tavsiya etilmaydi. Hammasini yuvishlargacha ko'rsatgan. Orqa to'qishlar o'ta zich bo'ladi. Iplari mana o'ta qalin, o'ta zich gilam bo'ladi mana. Качество zo'r, xudo xohlasa, inshaalloh mana har bitta gullarni o'yib chiqarilgan mana. Gullarni donalargacha o'yib-o'yib chiqarilgan. Полный.